Bilmadingizmi? Yo'q? Yo'q. Rostdanmi? Yaxshilab qarang mana. Yo'q, taniman, lekin issiq ko'rinyapsiz. Man sizga anavi qo'y olib kelgandim, 5 timni zotdor govdali qo'ylardan olib kelgan, anavi egzak tug'adiganlardan, shulardan bir hol ahvol so'ray, xabarni bilay, bir 10 ta 15 ta bo'lib qolgandir deb keldim-da, nahotki tanimadingiz? Qarang, yaxshilab. Yo'q, baribir tanimadim lekin. Ha, bo'ldi. Bo'ldi aka. Men o'sha kelganimda formada kelganman-da, militsiya formasida xizmatda edim. Ishdan chiqib, to'g'ridan to'g'ri kelgandim. Soqollar olingandimda porядкада edik-da, endi hozir mana pensiyaga chiqdik kimda. Ancha vaqt o'tdi-ku deb shunga bir nima bo'ldi, qo'ylarimiz ko'paydimi, yo'qmi deb keldik, taqsir. Mana shunday katta qo'ylar, dumbalari mana shunday edi. Da, bo'ldi. Aka, esladim. Esladingizmi? Aka, lekin o'shanda bekor formada kelgan ekansizda. Mani formammi? Qo'ylaringizning nima aloqasi bor? A? Shu qo'chqorlarim sizni formada kelganingizni ko'rib, qo'rqib qo'ylaringiz oldiga yaqinlashmadi. Nima?